Uylantirmasdan ketish yo'q lekin, ey. Ha, tilginanga tirsak chiqqir, qayerga ketaman? Просто kirib qoldim. Ana shu qo'shni kelinga o'xshab медсестра qizga uylantiraman seni, nasib qilsa. Tomirga birga bir tushadi. A, qachon o'sha, ona? Ha, sabr qil, tuzalib olayinmi? Maniga tegishimga baroqchomdan. Aya. Kimga uylantiryapsiz mani? Ha, nima qilibdi? Qoshini qarang, Indrajitga o'xshaydi. Voy, chiroyini pishirib yeysan, зато медсестра. E, uylanadimi yo'qmi manga? Parajnikka turibmanmi beri? Uylanadi. Xola! Медсестра kelin olibsizmi? Xudoga shukur, kelinim медсестра. Chaqalog'imni temperaturasi tushmayapti. Bitta ukol qilib bersin. E, kerak bo'lsa ikkita ham qiladi. Kir. Qoshigul, Qoshigul. Qoshigul. Qoshigul, qara, kelib keldi. Ko'rdingmi, bolam, obro'yda vo. Yetkazganiga shukur, onajon. Ha? Qotillar! Bolam yig'lasa ovozi chiqmayapti. Ming bor uzr, подкожа ketibdi-da.